Xo'p, assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilarimiz. Bugun sizlar bilan yana bir kunlik vlogimizni olyapmiz. Bugungi ishimiz mana ko'ribsizlar, har doim ishlab chiqarishda o'zimni ish faoliyatimni sizlar bilan tanishtirib boraman. Bugungi ish faoliyatimiz albatta mana qarangki, bitta kanalimiz chiqarildi. Bitta kanalimiz haligi Musa bo'ldi. O'zi yaxshi chiqmadi. Mana bu kanallarimizni turardi. Qadimgi mana bu nimalardi? Mana bu tayyor holatda bo'lgan. Ko'ryapsizmi? Havolandırma fabrikasi. Ko'rmaganlar bo'lsa havolandırma fabrikasidan video qilyapman. Mana bu kanallarda mana shu havolandırma ventilyatsiya deyishadi, bilasizlar? Ventilyatsiyada mana shu qo'yib mana shu havo almashtiradigan narsalar. Katta kanallar. Hozir buni ko'rib turibsizlar, mana shunday holatda. Silikon. Yanglish boyagi adashgan. Hali mana choqqanimiz yo'q. Ko'ryapsizlar? Katta kanallar. Mana bular choqyapmiz. Boyagi chekich bilan. Bular molotok bilan mana qilib talayapmiz. Mana bular tayyor holatda. Mana ko'ribsizlar. Boyagi silikonlarni qilib silikonlar bo'lgan. Mana bu boshqa bir xaridorga tayyorladik. Mana buni. Mana bu ish faoliyatimizda e'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi videolarimizda yana uchrashguncha sog' va salomat bo'linglar. Shovqin boyligi uchun ko'proq gapirmadik. Shovqinli bo'lib, shovqin boyligi uchun ovozimiz to'liq yozib bo'lmagan uchun ham xafa bo'lmaysizlar. Ovozimiz ba'zida baland, ba'zida past, ba'zi joylarda gapirmadik. Sizlarni to'liq holda e'tiborlaringizga havola qildik. Keyingi videolarimizda uchrashguncha sog' va salomat bo'ling. Sizlar bilan Rahmatulloh Sharipov Turkiyadan havolandırma fabrikadan videoni oldi. Albatta
sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz albatta obuna bo'ling va like tugmachasini bitta bosib qo'yasizlar degan umiddamiz. Sizlar bilan keyingi videolarda, keyingi video g'animat uchrashguncha omon bo'lasizlar.